Hoş, Maktaşken doktoru ne dedi? Yeni dorli özverişti bana. Hani? Şulanı içseyim buldum. Bilmedim. Eğer tasar kılmasa yine kelasıdı bir içişte. Mayla, sen sıkılmayın. Hemen ise kudu odan. İşe ona gözlü gene böyle. Bize gene nasip gene bordur. Türk ettik. Kecha shu desangiz Marg'uba xolani ko'rgandim. Salom aytdilar sizga. Voy, salomat bo'lsinlar. Yaxshi yuribdi ekanmi? Ha, yaxshilar. Qarang. O'zi bora-borachi shu bordi keldilar ham kamayib ketyapti. Marg'uba xon bilan biz aslini olganda izoroq qarindoshmiz. Yo'q, ha? Shu qarindoshlar bilan to'y hashamda ko'rishmasak, boshqa paytda ham ko'rishib bo'lmaydi. Ha. Mana shu Marg'uba xonning o'g'li bilan meni o'g'lim to'y bir kunda bo'lgan. Marg'ubaxonda hozir 2 ta navari. Meni o'g'limda esa o'z bilasiz-ku. Ey, xavotir olmang. Hali nevaralik ham bo'lasiz. Keliningiz juda ham yaxshi. Chaqqongina, doim kulib turadi. Ha, kelinim pazanda. Qo'li shirin, tili ham shirin. Uylarimni chin chaqir ozoda, pokiza tutadi. Xudo xolasi Allohim berar. Albatta beradi. Qani yuringlar uyga. Mayli, xo'p. Biz ketdik unda. Xayr, bizniki ham chiqinglar. Mayli, xo'p, bo'pti. Xo'p. Ehe, xormeli, xormeli. Salomat bo'l, ke bolam. Qaynana kelin nimalar bilan bandsizlar? Voy. Esingda yo'qmi? Santalat kenninglarni. Bugün uylarda beşik to'yku bola. Shuning uchun kelinim bilan u bu narsa chiqazib boraylik. Bo'lmasam onam siz ko'p urinmang. Mana keliningiz qisin. Bo'lmasam erkalanib boshingizga chiqib qoladi. Voy, nimaga erkalanar ekanman? Birinchidan kelinim qilyapti aytgan ishlarimni hammasini. Ikkinchidan erkalatsam o'zimni kelinimni erkalatibman. Erkalansa menga erkalanibdi. Nima bo'pti bola? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hazillashdim onam, hazillashdim. Hazling qursin. Hazling ham bor bo'lsin. Undan ko'ra-chi, chiqib magazindan ana katta yirik tuzni olib kelgin. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. O'tgan safar yirik tuz olib kelsam, mayda tuz olib kelsan. Katta-katta yirik tuz bor, o'shandan olib kel, bor. Bo'ldi, xo'p bo'ladi, xo'p. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom bolam. Onam, yaxshi borib keldingizmi? Beshik to'y qanaqa o'tdi? Ha, bolam, to'y bo'ladi-yu, yomon bo'ladimi? Yaxshi, juda ham chiroyli o'tdi, bolam. Yaxshi. Negadir kayfiyatingiz yo'q. Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Xo'rsinib gapiryapsiz. Azgina shovqinda charchadim-da, bola. Bilaman. Sizga nima bo'lganini. Sezib turibman. Hamma sizdan nevarali bo'ldingizmi, yo'qmi deb so'ragan. To'g'rimi? Kim bo'lgan, bola? Kelin eshitsa xafa bo'ladi. Eshitmaydi. Ketgan. Ketgan? Qayoqqa? Uyiga. Nega, tinchlikmi? Tinchlik. Ota-onamni sog'indim degandi. Mayli, ko'rib kela qolgin deb ruxsat beruvdim. Yaxshi qilsam bolam. Bechora kelinimga ham qiyin. Unga qiyin. Menga osonmi? Hozir hech kimga oson emas. Xullas, ona. Men ajrashmoqchiman. Nima? Qachongacha?
mucize kutup yaşayımız. Sabır kıl bola. Az yine sabır kıgın. Kaç on geçe sabır kıl hemen. 5 yıl oldu toyumuz bugün. Ha. Ne mi yaptı 5 yıl? Adamlar 10 yıllar kütüldü tanığını bola. Ajrashishni umuman hayolingga keltirma. Hamma o'g'liga ajrashgin, boshqasini olib beraman deydi. Siz bo'lsa umuman teskarisini gapiryapsiz. Sizga nima? Nevara kerak emasmi? Voy bola. Bu nima degani? Nega nevara kerak emas ekan menga? Kerak nevara bola. Lekin azgina sabr qilgin. Xudo xolasa Xudoim beradi. Xullas, gap bitta. Ajrashaman. Bekorlarni aytibsa, ajrashishni umuman xayolingga keltirmagin. Eshitdingmi? Aleyküm assalam. Vay mani toylarım. Vay meni boylarım. Tuzumsuz. Tuzumsuz. Sağlığınız yaxşı mı? Yaxşı oturupsuz mu? Meni qo'shni jonlarım. Qani qani yuringlar uyga, qani yuringlar? Yo'q, mayli. Tuzumsuz. Yaxşı oturupsizlar? Siz yaxşı oturupsizmi? Ha, Allohga shukr. Allohim meni ham farzandimga shunaqangi o'g'illar bersin. Nimalar bor ekan? Qani qani? Vay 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 mana axlar bor ekan. Qani qani bunisiga. Asalim. Mana. Oling, oling molladi. Mana. Nima deyish kerak? Rahmat. Xo'p, xo'p, arzimaydi, arzimaydi. Arzimaydi. Katta bo'linglar. Shu desiz, o'g'lingizga boshqa kelin qilsangiz bo'lmaydimi? Oradan necha yillar o'tdi. Mani bitta jiyanim bor, o'qimishli, institutni ham bitirgan. Hozir oliy ma'lumotli dizayner bo'lib ishlaydi. Yo'g'e. Nimalar deyapsiz? Farzandsiz oila oilami? 10 ta o'g'lingiz bo'lsa ham mayli edi. Bitta o'g'lingiz bo'lsa. Voy, aylanay. Bittami, 10 tami? Oilasini buzib yuborish yaxshi emas. Uning ustiga men kelinimni juda ham yaxshi ko'raman. Kelinimni ketkizib yubora olmayman. Mayli, mabodo ajrashayotgan bo'lsa, menga aytarsiz, undan yaxshi kelin topa olmaysiz. Mayli, aytarman. Ana o'shanda jiyaningiznikiga birga sovchilikka borarmiz. Mayli bo'pti unda. Xayr. Sog' bo'ling. Kecha yomon bo'ldi-de. Nima bo'ldi? Xullas, kecha bu yoqishim. Xayrlashdik. Hozir ko'rasan. Men qarama qarshi yuraman deydi. Oltita qarshilik qilib. Unaqa qilma, qo'y, yaxshi bo'lmaydi desam, yo'q, hozir deb quloq solmadi gapimga. Xo'sh. Shunda qarama qarshi yo'lga chiqdi-yu. Ozgina yurishi bilan yo'l patrul xodimlari assalomu alaykum deb kelib turibdi. Qo'y, gara shuni eslatmagin, qo'y. Yomon bo'ldi. Xo'sh, xo'sh, kinchi. Aka, nima bo'lardi? Buyog'i yozuvchisi bo'ldi yana. O'zingcha hozir kechagi voqealar bilan meni ustimdan kulding-da. Yo'q, bir eslaylik. Bunaqa kulgili voqealar-ku, mana do'stim, mana internetda kelgan yangilikni qara. Pokistonning Afg'oniston bilan chegaradosh viloyatida 4-chi qizni kutayotgan homilador ayol o'g'il farzand dunyoga keltirish uchun tabiblardan birining yoniga yordam so'rab borgan. Tabib unga boshiga mix qoqsa, ultra tovush tekshiruviga qaramay o'g'il dunyoga kelishini aytgan. Ayol eridan ajralib qolmaslik va o'g'il farzand dunyoga keltirish maqsadida tabibni aytganini qilib boshiga mix qoqgan. Oxir oqibat haligi mahalliy tabib qamalgan.
Lekin qamab qo'ygan chato bo'libdi. Anaga? Boshiga mix qoqib, o'g'il ko'rishni yo'lini o'rgatgan tabib, a senga ham bolali bo'lishni biron-bir antiqa usulni o'rgatar. Biz ham xotirjam. Shu xonada yonmasha o'tirardik. Osh yeb jiyanli bo'lib. Masallarga hali kulgi bo'ldimmi? Darib, bu o'zimiz do'stona hazil-u. Bir pasi xafa bo'lmagan o'rta endi. Hazil ham shunaqa bo'ladimi? Lekin baribir ham mix yomon bo'ldi. Mix sekinmibdi lekin. Salada qil do'stdan. Sog' bo'laring. Nariman. Mana shu odat. Mana shu odat qolmadi. Bir pas xafa bo'lib qoladi. Sana chash oshirvarding o'z o'rta. Bir pasda bir nimadan qilib. Yo, men qara o'zi birinchi hasil qildi. Mix qilmadi. Ne uni hazillashtirasan? O'zi hasil qildi. Keyin hasilga yarasha men ham hasil qildimmi? O'zingni ham olib tagachib kelgansan. O'shani gapirding. Iya. Ajrashtiring demagan o'zi bitta sen qolavding. Menga qara. Ajrashish oson. Ana bechora kelinning holi nima kechadi? Turmushi buzilgan qizga, qaytib kelgan qizga, uni ota-onasiga oson deb o'ylaysanmi? O'ylayman. Nimaga o'ylamayman? Axir meni kelinim-ku. Kelinim bo'lgandan keyin men o'ylayman-da. Menga qara. Sen o'zingni, bola chaqalaringni o'ylagin, xo'pmi? Meni qo'yaver, o'ylama meni. Bo'pti, o'lim kelyapti. Ha, bola. Bo'ldi. Hammasi jonga tegdi. Bunga boshqa chida bo'lmaydi. Nima bo'ldi yana? A? Hamma ustimdan kulyapti. Endi ochiqchasiga kulishyapti. Kim kulyapti? Nimaga kuladi? Shu keliningizni bor-ku, ko'chada o'rtoqlarim kulyapti. Pichoq borib suyakka qadaldi. Unday dema, bola. Azgina sabr qilgin. Yana qancha sabr qilish mumkin? Sabr kosam to'ldi. Bormagan doktorlarimiz qolmadi. Mana sihatgohga borib davolanib keldik. Natijasi nima bo'ldi? Yana qancha sabr qiling, ona? Azgina. Yo'q. Bir kun ham, bir soat ham sabr qilmayman boshqa. Sabrning ham chegarasi bor-ku. Qani kelingiz o'zi? Mazasi bo'lmadi. Doktorga ketdi. Sog'mi shu kelingiz? Yo'q, qanaqadir kasalman qizga uylantirib qo'ygansiz mana. Hali e'tibor edi, hali betimor edi deydi. Xos kelingizga qo'ng'iroq qilaman. Hay. O'sha yerdan uyinga keturgin deyman. Bu uyga kelmagin deyman. Ishini yedingmi? Bo'ldi, aralashmayin boshqa endi. Unaqa qilma. Ya qachongacha sabr qilish mumkin? Qo'y bolam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'y, azgina sabr qil. Iltimos. Bo'ldi, ona, aralashmayin. Nuqul yonini olib, yonini olib, men shuncha yil sabr qildim. Men ko'tarmaydi bu ham endi. Alyo. Qattasan? Ha? Sani sog'joying bormi o'zi? Hazirlashmayapsanmi? Tinchlikmi? Aldama. Aldasang qara. Bo'ldi. O'sha yerda turib tur. Hozir o'zim borib olib kelaman. Xo'p. Hay, gapir. Gapir, nima gap? Meni tabriklayin. Yaqinda ota bo'lar ekanman. Oy, Xudoga shukr. Xudoga shukr bo'l. Doktorlar aytibdi.
Men sizlarga nima degan edim? Ah, bolam. Meni kechiring. Ham borib kelingiz olib keling. Bor. Bor. Ehtiyot bo'lgin. Assalomu alaykum olinglar. Voy. Nimaga o'tiribman? Voy, qudalarimga telefon qilay. Voy, bular ham siqilib o'tirishdi necha yildan beri. Alo. Quda poşa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumsiz, yaxshi o'tiribsizmi? Quda jonim. Suyunchi bering. Ha? Bu xudo xohlasa bu jon bo'lamiz. Rahmat. Rahmat quda jon. Nima qilyapsiz? Ovqat? Ovqat? Qanaqa? Sen yaxshi ko'rib. Oshmi? Osh. Bugun bayram bo'lar ekan. Ha, xudo xolasa. Keliningiz ko'rinmaydi? Kelinim dam olyapti. Ha. A chaqirsangiz bo'lmaydimi? A yordam beradi sizga. To'g'ri, yordam beradi. Lekin endi bular bo'lmas narsaga kelinimni ovora qilmaymiz, bola. Uni azgina ehtiyot qilishimiz kerak. Bola jonim. Kelin poshdan meni qanchalar qalbimni quvonchga to'ldirganini bilsang edi. Axir Xudo xohlasa bu jon bo'laman. Uni o'rniga o'zim sizga yordam beraman. Nima ish qilish kerak? Qara. Hiç qanaqa yordam kerak emas. Hamma ishimni qilib bo'ldim. Bor daminor, bor. Ovqat tayyor bo'lganda chaqiraman. Bo'ldi. Bor, bor. Yordamga chaqirasiz. Bor. Nihoyat bu uyda ham chaqaloq ovozi eshitiladigan bo'ldi. Rahmatli otam yoshligimda vafot etganlari uchun onam birgina meni deb beva o'tgan ekanlar. Onam otamning nomlari unutilib ketmasligi uchun menga agar o'g'ildan beralik bo'lsa, otangni ismini qo'yasan deb vasiyat qilgan edilar. Men esa xo'p, agar o'g'il nabiralik bo'lsa, otamlarning ismini qo'yaman. Qizni beralik bo'lsa, sizni ismingizni qo'yaman deb va'da berganman. Mana oxiri va'damni ustidan chiqadigan vaqt ham yaqinlashib kelyapti. Bir kelinimni ko'ngliga qo'l solib ko'raychi. Ish qilib bular biron bir ism o'ylab qo'yishmagan bo'lsin-da. Kelin poshsha. Xudo xohlasa nima ism qo'ymoqchisizlar? Bilmadim oyijon, sizlar nima desangiz shuda. Agar qiz bo'lsa, onam rahmatlini ismlarini qo'ymoqchi edim. Agar o'g'il bo'lsa, otamlarni ismlarini qo'ymoqchi edim, bolam. Siz nima deysiz? Mayli oyijon, siz nima desangiz shuda. Sizga ma'qul bo'lgan ismni qo'yavering oyijon. Shundoq deysiz bilardim, bolam. Rahmat. Ko'nglimni tog'dek ko'tardingiz. Oyijon, siz xursand bo'lsangiz bo'ldi bizaga. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. O'tiribsizmi?
Ha, bolam keldingizmi? Keldim oyijon. Yaxshi borib keldingizmi? Xudoga shukr, kelib qoldim. Nima gaplar ekan? Doktorga bordim. Gaplashdik doktor bilan. Hammasi yaxshi ekan. Xudoga shukr. Doktorlar aytishi bo'yicha o'g'il ko'rar ekanman. Voy xudoga shukr. Otam bolam, otam bolam meni. Xudo xohlasa otamga o'xshagan inson bo'lsin bolam. Alloh nasib qilsa, islomo qutulib olsangiz, bag'ringizga bosib, mana shu xonadonga kirib kelsangiz, otamni ismini qo'yamiz. Abdulboqi. Nima? Abdulboqi? Abdulboqi. Voy, oyijon, bizani mahallamizda boq soqov degan odam bor. Men o'g'lim ismini bunaqa qo'ya olmayman, oyijon. Keyin mana bolamni ismini shunaqa boq soqov deb chaqirishadi, oyijon. Astagfirullah. Chillalik holingizda bunaqa narsalarni o'ylamasdan gapirmang. Bu boqi degani hamma bola soqov bo'ladi degani emas, qizim. Meni otam rahmatli qori bo'lgan. Birovni dilini og'ritmaganlar. Xushzabon bo'lganlar, qizim. Birovni kamchiligini ustidan kulmang. Yo'q, yo'q, oyi. Men hech qachon o'g'limga boq soqov ismini qo'ymayman. Keyin biz o'g'lingiz bilan kelishib, o'g'limizga Samir deb ism qo'yamiz deb niyat qilgan edik-da. Qanaqasiga? Axir ismini o'zingiz qo'yasiz degansiz-ku. Bunaqa ism qo'yasiz deb umuman xayolimga kelmagan edi. Samir deb qo'yishimizga o'g'lingiz ham rozi. Mana shuncha yil farzand kutdik. Birinchisiga o'zimiz qo'yaylik. Ana undan keyingisiga siz xohlagan ismni qo'yasiz, oyijon. Mayli, bolam. Mayli. Nima ism qo'ysanglar, qo'yaveringlar. Ona uchun farzandini baxtidan, quvonchidan ortiq narsa yo'q. Mayli. Rahmat, oyijon, tushunganingiz uchun. Babaylab ne azoblarda o'g'il o'stirsang-u nabiranga o'zing xohlagan ismni qo'ya olmasang. O'g'limga nabiramni ismini o'zim qo'yaman deb aytsammikan? Yo'q. Kelinim o'g'lingiz Samir qo'yamiz deb aytdi dedi-ku. Ha. Unga avvalroq nabiramni ismini Abdulboqi qo'yamiz deb aytib qo'ysam bo'lar ekan. Ha, endi kech. Mayli. Keyingi nabiramga ismini o'zim qo'yaman. Ularga maslahat ham solib o'tirmayman. Xayriya tush ekan. Shotdami deysiz? Tinchlikmi? Voy, uxlab qopman. Ranging og'rib ketibdi. Ha. Alg'ov-dalg'ov tushlar ko'rib chiqdim. Tush? Qanaqa tush? Qo'rqinchli tush. Ha.
Çünkü ne mele kırmayın. Benim meselem ne? Utken konu çüşümde samolyottan sakratma. Paraşütüm açılmasa degen. Halatım tezor kılı. Kim çocuğu uygulanıp kalırsam çüşüme gen. Nariman oke. Bir tane arsa etsem yoldum siz mi? Tamam. Oğlumuz ismini Samir koysa. Ne madde siz çünkü? Samir? Ne demek aynen Samir? Şu isim menge yoqadi. G'alati emasmi? Samir. Hiç ham g'alati emasdi. İltimos, yo'dimi. Xo'p, deylik. O'g'limiz zotini Samir qo'ysa. Keyinchalik qiz farzandli bo'lsa, uning otini Kajol qo'yamiz demaysanmi ish qilib? Yo'q, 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 unaqa demayman. Unday bo'lsa, mayli. Men roziman. Kattakon rahmat. Yo'q demasingizni bilardim. Ha, aytganday. Oyjon, o'g'lingizning ismini nima qo'yibsizlar deb so'raganlarida, men Samir degandim. Sizden so'ramay aytganim uchun ko'nglim g'ash bo'lib yuribdi. Bo'pti. Ko'ning g'ash bo'lmasin. Men roziman. Bo'ldi. Mana endi xotirjam bo'ldim. Rahmat sizga. Laziz qani? 10 daqiqada kelaman. Hozir men ham Telegramda gaplashib shunaqa dedim. E, men qara. Narimon. O'zi tinchlikmi nima chaqirdingmi sizani? Tinchlik, tinchlik. Ayta qo'yin, tinchlikmi nima o'zi? To'satdan. Ha, shunga hayronman-da, hech bunaqa vahimali, sirli chaqirmasding. Nima bo'ldi o'zi? Hozir bozorga borib, yaxshilab bozorlik qilamiz. Ye? Toshbo'lat eritdilar. Quyosh, quyosh qaysi tomondan chiqdi desam, bu tarafdan chiqar ekanda. Sharqdan chiqdi, sharq. Sharqda, yaxshi, yaxshi. Nima munosabati bilan-ey? Tabriklaylar. O'g'illi bo'ldim. Voy! Rostdanmi? Nariman. Tabriklayman do'stim, do'stim. Umri bilan, rizqi bilan, baxti bilan bergan bo'lsin. O'rtoq, tabriklayman. Rahmat. Ye, qoyil, bo'lar ekan-u. Umri bilan bergan bo'lsin. Komil inson bo'lib yetishsin. Komil inson bo'lsin. Otasiga, otasiga o'xshagan bo'lsin. Rahmat. Lazizga o'zing choyxonaga o'tir desam bo'lar ekan-a. Bolni choyxonada kutib qoldi-da. O'zi kimlar bor yo'qda? Beganasi yo'q, hammasi tanish. Ha, unda bir yayrar ekanmiz-da. Ha, jiyanni yuvib, qozonga olib qilamizmi yo dimlamani var-var qilib boramizmi? Narimon. Ha, avvalo xursandman. Lekin sendan bitta narsa so'rasam xafa bo'lmaysanmi? Yo'q, bemalol. Yo'q. Xafa bo'lib qolishim mumkin-da. Xafa bo'lma, tez. İçinde kop gitmezsin yapar. Erkekçesi ya. Dostum sen. Kapı buluş yok ha? Kapı buluş yok. Ben kere o şey başlıkta mık kalkıp oğulluğu buluşu örgüt edirken tabibini aldı ki bar değil mi yok mu? Ali şuna kal. Biz hazırlaştım dostum. Yok. Kapı bulmayı ben dedim. O'zing aytding. Lekin qurmayman ham deganim yo'q. Urushni o'ylama, qo'ling qattiq, Nariman. Qo'ysa-chi, xafa bo'lmaymadin, do'stmiz. Bo'pti, ketdik choyxonaga. Voy, nega bormayman? Xudo xolisa boraman. Xo'p, vahliroq. Xo'p, xo'p. Mayli, xayr. Hop, hop, xayr, sağ bo'ling. Samir qani bola? Ha, Samir. Beshikda manimcha. Uxlayaptimi meni otam bola?
Şunu yüverezi cüceyim yakışık orası. Yeri kokku şanmıyorsunuz. Fakat erkeleti uğrasız, erkeleti uğrasız. Elbette. Çünkü o benim otam bola. Oye, hançadan beri bir tane sana sorayım anladım. Öyle bir oldum. Bugün sorayım ben şuna. Sonra. Ne demek hadip? Samir'ni otam bolam, otam bolam duvrasız. Otamga o'xshagan uchun otam deyman. Bolam bo'lgan uchun bolam deyman. O'zim ham taxmin qildim shunaqa bo'lsa kerak. Otam bola. Afsus. Unga otam ismini qo'ya olmadim. Agar otam ismini qo'yganimda Abdulboqi deb chaqirardi. Shuning uchun otam bolam deb chaqiryapman bolam. Onam rahmatlik. Agar o'g'il nabira ko'rsang, otangning ismini qo'ygin deb vasiyat qilganlar bolam. A shunaqa niyatingiz bor ekan. Sizga vasiyat qilishgan ekan, nimaga menga aytmadingiz? Nimani aytaman bola? Axir o'zing o'g'il ko'rsam Samir qo'yaman deb niyat qilgan ekansan-u bola. Qanaqa niyat? Bu keliningizdan chiqqan-ku bu. Zamira! Zamira! Voy sekirroq bola. Labi. O'tirma mitga. Tinchlikmi? Kel. Onam o'g'limizga otalarining ismlarini qo'ymoqchi bo'lgan ekanlar. Nimaga menga aytmading? Buni siz bilsangiz kerak bo'lardi. Esing joydamisani? Buvini vasiyatlarini onam bajarishlariga qarshi bo'larmidim? Biz kelinim bilan kelishib olganmiz. Xudo xohlasa keyingi nabiramga ismimni o'zim qo'yaman. Baqirma xadim. Ana, o'zlari mayli deganlar. Men ahmoq. Nabirangizning ismini nima qo'yamiz deb sizdan so'rasam bo'lar ekan. Hamma ayb o'zimda. Bo'lar ish bo'ldi, bolam. Endi bu gaplarni kovlashdan foyda yo'q. Alo. Ha kızım. Tinchlikmi? Mi? Yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yo'q. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlik emas, yo'q. Hozir ketaman. Qayoqqa? Siz oldingizga. Mana oldimda nima qilasan, bolam? Qaynonam o'g'limga o'zlari ism qo'ymoqchi edilar. Men rozi bo'lmadim. Qayoqdandir gap chiqib, qaynonam o'g'illariga shu gapni aytibdilar. Nimaga o'z boshimchalik qilasan, qizim? Xuddi sen bo'lmasmidi, a? Oy, qanaqa ism qo'ymoqchi bo'lganlarni bilasizmi? Nima ekan? Abdulboqi deb qo'ymoqchi edilar. Ha, nima bo'pti? Chiroyli ism. Keyin nima? Hamma o'g'limni boq soqov deb masxara qilsinmi? Ismi Boqi bo'lsa soqov bo'lib qolar ekanmi bola, a? Kim etdi senga bunaqa gapni? Voy bu, oyi. Siz ham meni urishasiz, a? Nimaga urishmas ekanman seni, a? Urishaman. Menga qara. Ularni norizo qilib, meni uyimga qadam bosma. Tushundingmi, bolam? Nega, oyi? Shuncha yil befarzand yashadik, qizim. Qaynonang bilan ering sabr qilishdi. Ularga rahmating shumi sani, a? Mani uyumga kelish xayolimga ham kelmasin, bola. Xo'p, bo'pti. Bo'ldi, ko'p gapirma. Eshitmayman seni. Bo'pti. Hamma meni ayblayapti. Men nima qildim? Bo'lmasa,
Kani, kani, kani. Bu canı size gel, bu canı size gel. Samir, Samir bana canı. Kani, kani, kani. Canı. Duma boyda, duma boyda, duma boyda. White dog canı, duma boyda. Adegi bana kıl, adegi. Bana, adegi. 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 Bana canı. Adegi. Mana mana bu canısı bu can dedi bu can dedi. Canım bana mesel. Doktoru görsetiler. Doktoru ge. Qara injolanishini. Bu o'zini tutishi yaxshi emas. Xo'pmi? To'g'ri aytasiz. Juda ko'p yig'layapti. O'zingiz ham xotirjam bo'lasizlar. Ha, bo'ldi, ertaga olib chiqamiz. Keliningiz o'zi borib olib keladi. Mayli. Sinem, hafa bo'lmang-ku, farzandingiz eshitmayapti, eshitmayapti. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Umuman eshitmayapti. Bu... U hech qachon endi gapirmaydi degani. Nima? Bu nima deganingiz? Adashmayapsizmi, doktor? Yo'q. Adashishi mumkin emas. Bu aniq. Birovni kamchiligini ustidan kulmang.